Lekin o'tolmayman a. E, e, qaysi dabba qo'shiq aytyapti? Bunchalar ham xunuk. Buni o'ldirishimiz kerak. Ha. Nordiyada mani yorim bo'zlab kelar. Daryo toshgan. Давай, uni o'ldir. Mandan zo'r qo'shuvchi yo'q. Aa, voy, voy, hamma joyim og'rib ketyapti. Voy, voy, menga nimalar bo'ldi? Voy. Sizlar kimsizlar? Mani qo'yib yuboringlar. Birodar, mani nima qilmoqchisizlar? Yomon ish qildirmanglar faqat. Yo'q, yo'q, unaqa odam emaslar-yu, to'g'rimi? Ketingni qisib tur, jallod. Sanga aytyapman. Bo'ldi aka, bo'ldi. To'xtanglar. Buni nima qilishni o'ylab ham ko'rmamiz-yu. Ha, nima qilsak bo'ladi? Ha, Undan ko'ra seni so'yib. Ayo, bo'lmabdi. Akasi bu bo'lgan-ku. Men sizlarga yordam beraveraman. Ma, ma. A, endi navbat sanga. Voy uning nima ko'r? Nima balo bu? Sani joningni granata oladi. Mana gigant krisani. Gigant granatasi. Jallod! Hayotdan xursand skelet. Voy, mani kim deb o'ylayapsiz? Men unaqa ish qilmayman. Mani quvlashni bas qiling. Odamlarga o'zi nima bo'lib ketyapti? Hamma joy bulg'anib ketdi. Qochinglar! Man keldim. Man o'z rejamni amalga oshirishim uchun eng zo'r joy. Hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q bo'lsa, qochdik.